Toshkent viloyati Qibray tumanidagi Navbahor sihatgohida 2 kunlik o'quv seminar tashkil etildi. Seminar ishtirokchilariga murojaatlar bilan ishlashni sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarish bo'yicha taklif tavsiyalari berildi. Jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi qonun mazmun mohiyati yanada kengroq tushuntirildi. Seminarimizga biz vazirlik idoralaridan ko'plab malakali mutaxassislarni taklif qilganmiz. Ular o'z ma'ruzalarida bizga huquqiy tavsiyalari bilan ko'plab takliflar berishdi. Ushbu ma'ruzalar bizning kelgusi ish faoliyatimizda huquqiy saviyamizni oshishga yordam berdi. Bu seminarda biz qonunchilikdagi yangiliklar bilan tanishdik. Bu yangiliklar bizning keyingi ish faoliyatimizda juda ham asqotadi. Biz o'zimizga kerakli bilimlarni oldik. Malakali kadrlarni tarbiyalash va ularning tajribasini oshirib borish fondning ustuvor vazifasi hisoblanadi. Halol, malakali, bilim va tajribaga ega bo'lgan xodim har bir tashkilot uchun zarur. Shu bois fond muntazam ravishda tizimda mehnat qilayotgan xodimlarning bilim malakalarini oshirib borishga e'tibor qaratib kelmoqda. Ayni o'quv seminarda ham ishtirokchilarga ma'ruzachilar tomonidan divonxonada hujjatlar bilan ishlash, ijro intizomini tashkil etish va monitoringini olib borish, hujjatlarni saqlash, elektron axborot resurs larini shakllantirish hamda ulardan foydalanish, fond tizimida xat hujjatlarini yuritish, rasmiylashtirish, jo'natish uchun yuridik tavsiyalar berildi. O'quv seminarimizda shu mahalladagi qilinib borilayotgan ishlar, yangidan qabul qilingan strategiyada xodimlarning bilim saviyasini oshirish har bir tashkilotni yuragi bu kadr hisoblanadi. Bugungi mavzumizda xodimlar o'rtasida ko'plab savollar tug'ildi. Ish faoliyatimiz davomida bizni qoniqtirmayotgan savollarga javob oldik. Mehnat kodeksiga o'zgartirishlar kiritildi. Albatta, bu kodekslardan xabarimiz bo'lib, shu kodekslardagi mazmun mohiyatini tushuntirib berishdi. Mutaxassislarimiz 2022 yil uchun biz kadrlar inspektori yangitdan bir baza qilib, o'zimizni qaysi tartibda nomenklaturalarimizni belgilab oldik. O'quv seminarimizda ko'plab viloyatlarimizdan kelgan kadrlar inspektorlar va devonxona yetakchi mutaxassislar bilan savol-javoblar bo'ldi. Ularni faoliyati bilan ham ularni qay tartibda tizimni joriy qilinganini bilib oldik va o'zimizni Xorazm misolida o'zimiznikini tushuntirishdik. Ularni boshqa viloyatlarni misolida tajriba almashdik. Ta'kidlash joiz, o'tgan 2021 yilda mahalla xayriya jamoat fondiga salkam 14 mingta murojaat kelib tushdi. Jumladan 6 mingdan ziyod qora bir martalik yordam so'rab, 5 mingdan ziyod yurtdoshimiz esa sog'ligini tiklash uchun murojaat qilgan. Shuningdek, mingga yaqin yurtdoshlarimiz oziq-ovqat mahsulotlarini so'rab murojaat qilgan. 8 mingdan ortiq murojaat qanoatlantirilgan bo'lsa, 4 mingdan ziyod murojaatga to'liq tushuntirish berilgan. Seminarda ishtirokchilar murojaatlar bilan ishlashda e'tibor qaratiladigan jihatlar haqida ham ma'lumotlar ega bo'lishdi. Buxoro viloyati misolida aytsam, 2021 yil o'tgan davrda 800dan ortiq murojaat kelib tushdi. Bundan 640 nafari, ya'ni 80% ijobiy hal qilindi. Bular murojaatlarning asosan bir martalik moddiy yordam davolanishi uchun dori-darmon, oziq-ovqat mahsulotlari so'rab qilgan murojaatlari, baxtsiz hodisa tufayli talofat ko'rgan xonadonlar murojaat qilgan. Bu murojaatlar mahalla fondi va mahalla fondi huzurida tashkil qilingan saxovat va ko'mak jamg'armasi tomonidan yo'naltirib ijobiy hal qilib kelinmoqda. Joriy yilning shu davriga kelib, hozirgi kunga qadar 100dan ortiq murojaat kelib tushdi. Bularni ham 60% ijobiy hal qilindi. Murojaatlarimiz jarayonida xolisona, odilona, fuqaro bilan birgalikda, fuqaro orqali o'rganilib, imkon qadar ijobiy hal qilishga harakat qilib kelyapmiz. Fuqaroning murojaati kelib tushgandan keyin fuqaroning uyiga borib, xolisona fuqaro bilan ko'rishib, fuqaroning oilaviy ahvoli o'rganilib, haqiqatan ham agar u moddiy yordamga yoki muhtoj bo'lsa, fuqaro orqali shaffoflikni ta'minlab moddiy yordam ajratilyapti. Uning hujjatiga qarab emas, pastga tushib, pastdagi holatlarni ham ko'rib, xonadonlariga borib, fuqaro bilan uchrashib, murojaatlar o'rganilgan. 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasida belgilangan ustuvor vazifalardan kelib chiqib, kadrlardan yanada samarali foydalanish reja qilingan. Malakali kadrlarni tanlab olish, xodimlarga o'z qobiliyat va imkoniyatlaridan kelib chiqib ish berish, vazifasiga sovuqqonlik bilan qaragan xodimlarga nisbatan chora ko'rish kabi
qilishlarga alohida e'tibor qaratib kelinmoqda. O'quv seminarda xodimlar mehnatini boshqarishning zamonaviy usullari va mehnat huquqlarining mazmun-mohiyati haqida keng tushunchalar berildi. Inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yilida amalga oshiriladigan chora-tadbirlar dasturlarimiz doirasida bugungi seminarda ham kasaba uyushmalari bilan bog'liq ko'plab savollar bilan murojaat etilyapti. Biz mana shu savollarga javob bergan holda ularni mehnatini muhofaza qilishni, ularni rag'batlantirish, ularni ijtimoiy himoyasini ta'minlash bo'yicha o'zimizga ham kerakli vazifalarni belgilab olyapmiz. Xodimlarning mehnatga oid ijtimoiy iqtisodiy huquqlari va manfaatlari qonun hujjatlarida belgilanishi ko'rsatib o'tilgan. Shu bilan birgalikda shartnoma yo'sindagi hujjatlar, jamoa kelishuvlari va jamoa shartnomalari orqali amalga oshiriladi. Bugungi seminarda biz mana shu tarmoq bosh kelishuv avvalo tarmoq kelishuvlari va jamoa shartnomalarining xodimlarning ijtimoiy iqtisodiy manfaatlarini himoya qilishdagi o'rnini ularga berilayotgan kafolatlarni, ularga berilayotgan qo'shimcha imtiyozlarni ularga tushuntiryapmiz. O'ylaymizki, seminarda qatnashgan xodimlar o'z hududlariga borganda bu yerda olgan bilim va malakalarini ish faoliyatida foydalanadilar deb o'ylaymiz. 2 kun davom etgan o'quv seminarda ishtirokchilar bugungi islohotlar, qonunchilikdagi o'zgarishlar va yangiliklardan tanishish barobarida ish faoliyatlarida tajriba almashish imkoniyatiga ham ega bo'lishdi. Shuningdek, xodimlarning huquq va majburiyat larini ta'minlashda kasaba uyushmalarining o'rni, kadrlar faoliyatiga oid hujjatlarni rasmiylashtirish bo'yicha huquqiy tavsiyalar berildi. Xulosa o'rnida aytadigan bo'lsak, 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekiston strategiyasi mahallani aholining muammolarini hal etadigan maskanga aylanishiga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir.